milliy ovqatlarimizdan sotib olib, ozgina bo'lsa-da bizni sog'inchlarimiz bosilishi mumkin. Nafaqatgina tovuq tuxumi, balkim bitadan tuxumni ham sotib olsa bo'ladi. Barcha mehmonlarga bugun mana shunday osh tarqatilmoqda. Shu supermarketda nafaqatgina qizil sabzi, balkim sariq sabzi ham sotiladi. Aytadiki, aynan bu supermarketda ochilishini biz uzoq vaqt kutganmiz, chunki halol go'shtni shu yerda sotib olishimiz mumkin. Mana biz uzoq vaqtdan beri qidirgan mont qozonlarni ham aynan sizni supermarketingizda topdik. Muzlatilgan xamirlar. Bizni o'zbek milliy idish tovoqlarini ham sotib olish mumkin ekan. Nimalar sotib oldingiz? Somsa ko'rib turibman-a? Yilda dunyodagi eng birinchi supermarket shu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida ochilgan edi. O'sha paytda tadbirkor Michael Cullen Illinois shtatida Gerin shahrida o'z garajida ushbu supermarketni ochgan edi. Mijozlarga qulaylik yaratish maqsadida atrofdagi avtostoyankani bepul qilib qo'ygandi. 1 yil ichida bunday supermarketlarning soni 6 taga yetgan, a Michael Cullenning yillik daromadi esa 6 million dollar bo'lgan edi. Xo'sh, biz turgan Cincinnati shahri Ohio shtatida o'zbek supermarketi ham bormi yoki yo'qmi? Albatta bor. Siz ko'rib turgan Samarqand supermarketi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Cincinnati shahri Ohio shtatiga xush kelibsizlar. Bugunda aynan Cincinnati shahrida bizni vatandoshlarimizni hamjamiyati nihoyatda katta. Shuning uchun mana shunday supermarketlarga bo'lgan ehtiyoj ham juda ham katta. Samarqand supermarketining kattaligi 4800 kvadrat fitlardan iborat. Bu yerda nafaqatgina oziq-ovqatlar va bizni milliy taomlar bilan bog'liq bo'lgan masalliqlarni sotib olish mumkin, balkim xo'jalik mollarini. Qolaversa milliy dasturxonlar, bizni oshlarni tayyorlash uchun maxsus qozonlar, hattoki mont qozonlarni ham shu yerda sotib olish mumkin. Asosiysi 5 barmoq va norin uchun maxsus xamirlarni ham shu yerda sotib olsa bo'ladi. Xo'sh, ushbu supermarket bilan bog'liq bo'lgan yana qanaqa qiziqarli faktlar bor? Aytgancha, bugun ushbu supermarketni ochilish marosimi va ushbu marosimni, qolaversa, supermarketni xo'jayinlar bilan bo'lgan suhbatlarni va mijozlar bilan bo'lgan intervyularni hozirning o'zida ushbu video orqali birgalikda tomosha qilamiz. Demak, videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli Cincinnati shahri Ohio shtatida istiqomat qilayotgan bizning vatandoshlar. Bugun shunday tarixiy kunlarda qatnashib turibmiz, chunki bundan oldin Nyu-Yorkda barcha o'zbekona supermarketlari ochilayotgan paytda ko'pchilik hayron ham qolmasdi. Lekin aynan Cincinnati shahrida bugungi kunda 3-chi supermarket ochildi, lekin manimcha bunisi eng katta, ya'ni Samarqand Food Market. Ushbu tarixiy kunga barchamizni xudoy yetkazgani uchun biz albatta hamdu sanoatlar qilishimiz kerak va barchangiz kelganingiz uchun katta rahmat. Bilasizlarki, bizning vatandoshlarimizning soni Amerikada juda ham katta songa yetgan. Hozirda Pensilvaniya shtatida eng ko'p istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz, keyin Nyu-Yorkda va 3-chi o'rinda Cincinnati shahri Ohio shtati. Men hayron qolmayman, agarda yaqin kelajakda eng ko'p bizning vatandoshlarimiz aynan Cincinnati shahriga ko'chib kelishsa. Chunki shahar juda ham chiroyli va albatta barcha shart-sharoitlar bor. O'zbekistonni sog'ingan paytimizda mana shunday magazinlarga kelib milliy ovqatlarimizdan sotib olib, ozgina bo'lsa-da bizni sog'inchlarimiz bosilishi mumkin. Qadrli vatandoshlar, hurmatli mehmonlar, kelinglar hozirda birgalikda ushbu magazinni ochilish marosimida qatnashamiz va mana shu lentani qirqish uchun
Ushbu shaharni ma'muriyatini vakillaridan biri Kristin Malxotrani taklif qilamiz va vatandoshlarimiz Abduxalil aka hamda Jaloliddin hoji aka va ushbu supermarketni xo'jayinlaridan biri Suhrob akani taklif qilamiz. Marhamat. Ularga bitta qarsiyni yaxshilab chovaramiz. Kristin Malxotra shu yerda shahar hokimiyatining vakillaridan biri. Hozir ulardan so'raymiz, ular O'zbekiston haqida eshitganmi va aynan Cincinnati shahridagi o'zbekistonliklarni ham jamiyatidan ular nimalarni kutmoqda? Qolaversa, ushbu supermarket haqidagi fikrlaridan. Good morning. Good morning. How are you? I'm good. How are you? I'm well. Thank you very much. Good. Good. As I know, 150 years ago, German people founded this lovely city, Cincinnati. Yes. And now there are a lot of new communities here, yeah? Yes. But the Uzbek community is the one of the, I could say, the new one. Yeah, right here. Yeah. Mm-hmm. And have you heard about Uzbekistan before? Yeah, I've heard about Uzbekistan before. I don't know that I've met anyone from the community before today, but I'm very excited that you guys are here and very excited for this store to open. Cool. So, because of our community is very huge here, number one is now, by the official statistic, Pennsylvania, after New York, and number three, Ohio, exactly Cincinnati City. Okay. So that's why today we have this very, I could say, historical event that yes. Samarkand Food Market opened today. Yes. What's your expectation from this event? My expectation for the event is that we kick off the store opening to a great start and kick off many years of success for them and to be a central focal point for the Uzbek community to come together, to meet, to shop, to find groceries that they're familiar with, that little piece of home here in Cincinnati, and that we continue to be able to serve this population for years and years in the future. Thank you very much for mm-hmm. this short but very bright interview. Oh, you're welcome. Thank you for choosing us to put your store in. Jamol aka, xormang. Xormang. Hurmatli do'stlar, ko'rib turganingizdek, bugun ushbu Samarqand supermarketini ochilishi munosabati bilan bepul tarzda mana shunday oshlar tarqatilmoqda. Agarda e'tibor qilsanglar, nafaqatgina osh, mana bu yerda qazi, chesnok, salatlar, biz albatta milliy achishuvlar va bedana tuxumlarni ham ko'rishingiz mumkin. Nafaqatgina bizni vatandoshlarimiz, balki ushbu ochilish marosimiga tashrif buyurgan barcha mehmonlarga bugun mana shunday osh tarqatilmoqda. Ishlaringizga omad. Rahmat. Ishimiz tushsa sizga tushsin. Yo'q. Buni esa davom etamiz. Va alaykum assalom. Kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Qadrli do'stlar, ushbu Samarqand supermarketini egalaridan biri Suhrob aka bilan tanishamiz. Men ismim Otabek, tanishganimdan xursandman. Bizni Suhrob, rahmat. Xush kelibsizlar. Endi Suhrob aka, Ohayo shtati Cincinnati shahridagi eng katta hozirgi kunda supermarketdagi ekskursiyani boshlab bersangiz. Albatta, marhamat. Boshlaymiz. Xo'p aka, kiruvrishdan mana shu joylarni ko'rib turibmiz. Demak, bu yerda asosan qanaqa mahsulotlar sotiladi? Bu bizlarning birinchi muzlatkichimizda kiruvrishda bu yerda nonushta uchun mahsulotlarimiz joylashgan. Birinchi bo'limimizda sut va sut mahsulotlaridan qilingan hamda
barcha nonushta uchun ishlatiladigan mahsulotlarni joylashgan. E'tiborimni tortgan narsa shu, hozir oxirgi paytda men non yemayapman, yesam ham mana shunaqangi qora organik non, ya'ni umuman bu hozirda Amerikada eng mashhur nonlardan biri, ayniqsa bizga o'xshab dietada bo'lganlarga. Kechirasiz, mana bu chelidi ichida nima? Bu nima? Qaymoq. Bu adilni idishlarga qo'yilib, xuddi o'zimizni ertalabki qaymoqlar. Qaymoqlar issiq nonlar bilan tortiladigan qaymoqlar. Tushunarli. Bu yerda esa? Bu yerda esa brinza hamda sir mahsulotlari, bu yerda yuqorida ham brinza mahsulotlarimiz bor. Bu yerda esa o'zimizni halol go'shtlardan qilingan kalbasa hamda sosiska mahsulotlarimiz joylashtirilgan muzlatgichimizda. Bilasizmi, Xurob aka, menga ko'proq aynan u sektorda nima borligi qiziqtirib turibdi, shuning uchun agar iloji bo'lsa shuni ham ko'rsatsangiz. Keyingi muzlatgichimizda mana o'zimizda sabzavotlar hamda ko'katlar, yuqori qismida esa bolajonlarimiz uchun organik soklar bilan to'ldirilgan. Mana bu Amerikada sabzini bolasi deyishadi. Baby carrot. Bu esa pomidorni bolasi. Farqi nimada? Faqat razmerlardami? Razmerlarda. Va narxida barcha? Narxida, albatta. Endi esa Xurob aka. Shu kungacha Amerikada biz osh tayyorlayotgan paytimizda, ayniqsa sariq sabzi bilan ba'zida muammo bo'lardi, chunki sariq sabzi bilan tayyorlangan osh u boshqacha. Qizil sabzi bilan muammo bo'lmagan. Adashmasam, shu supermarketda nafaqatgina qizil sabzi, balkim sariq sabzi ham sotiladi. Endi ko'pchilikning gapiga qaraganda, sariq sabzi qimmatroqmish qizildan ko'ra. Xo'sh, qizil sabzini narxi qanchayu bir kilosi, sariq sabzini narxi qancha? Marhamat. Bizlarda qizil sabzini kilogramda hisoblaganda bir kilosi 2,5 dollar atrofida bo'ladi. Sariq sabzi 3 dollar atrofida kelib chiqadi. Hurmatli Cincinnati shahrida istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz, ko'rib turganingizdek, sabzini narxida deyarli katta farqi yo'q, 0,5 dollarga. Mana endi eng qiziqarli masala. Kecha bu yerga kelgan paytimda Cincinnati'da ko'portolarim yashaydi va shu supermarketda ochilishiga kelishimni bilib, ular juda ham xursand bo'lishdi. A, nimaga dedim? Chunki Amerikada supermarketlar bilan muammo yo'q-ku desam, aytadiki, aynan bu supermarketda ochilishini biz uzoq vaqt kutganmiz, chunki halol go'shtni shu yerda sotib olishimiz mumkin. Shuning uchun birinchi iltimosimiz shu go'shtlarning assortimentini ko'rsatib bersangiz va O'zbekistondagi vatandoshlarimizni qiziqtirayotgan masalaga aniqlik kiritsangiz. Amerikada mol go'shtini 1 kilosi qanchayu, qo'y go'shtini 1 kilosi qancha? Marhamat. Marhamat. Mana bizlarda bu muzlatgichimizda mol hamda qo'y halol go'shtlari joylashtirilgan. Mol go'shtlarimiz 5,5 dollardan boshlanadi. 1 poundiga. 1 poundiga. Demak, 1 kilosiga 11 dollar atrofida bo'ladi. Demak, Amerikada mol go'shtini 1 kilosini narxi 11 dollar. Qo'y go'shti. Qo'y go'shtlarimiz 6,5 dollar poundiga, 13 dollar atrofida kilogramda hisoblanadi. Qo'y go'shti demak 1 kilosiga 13 dollar. Xurob aka, bir iltimos bor. Hozir mana to'g'rimda ko'rib turibman, go'shtlarni saqlash uchun maxsus akvariumga o'xshagan muzlatgich. Men bunaqasini hali ko'rmaganman. Shu muzlatgichni ichkarisidan ham va atrofidan yaqinroq ko'rsatish ilojisi bormi? Albatta, shu go'shtni men sizga ko'rsataman, marhamat. Ketdik. Amerika Qo'shma Shtatlarini ko'plab supermarketlarda mana shunda walking coolerlarni ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bemalol ichiga kirib chiqadigan xavodilnik. Ular juda ham katta va adashmasam ichiga 10 ta molli va 20 ta qo'yni go'sht sig'adi. Savol, Xurob aka, men aynan bunaqa dizayndagisini birinchi marta ko'rishim. Ya'ni mana shunda bir oyna qo'yilganki, xuddi akvariumga o'xshab. Bundan qanaqa maqsad? Yo'q, bundan maqsad ko'rinib aytishim mumkinki, shu halol meat aytilganidek,
kelgan mijozlar qayerdan qanday mahsulot olib chiqishini ko'rish uchun bizlar arxitektlarimizdan, dizaynerlardan iltimos qilganmiz. Shu nimamizni, kullerimizni oldi qismini oyna qilib berish uchun kelgan nimalarimiz, xaridorlarimiz qayerdan qanday mahsulot chiqishini ko'rish uchun. Tushunarli. Jaloliddin Xo'ja aka. Mana bugun shunday Samarqand food marketini ochilish marosimini qatnashtiribmiz. O'z vaqtida endi Amerika ko'chib kelgan paytingizda bunaqa orzular bormidi sizda? Tasavvurlar bormidi? Qachondir shunaqa bo'lishi haqida o'ylaganmidingiz? Yo'q. Shuncha yildan beri yashab, bu misli ko'rilmagan ishlar bo'layapti, alhamdulillah. Bu O'zbekistonda xalqini bunday jamuljam bo'lib, bunaqa xayrli ishlarni qilishi hayolimga ham kelmagan, tushimda ham ko'rmagandim. Alloh bandaga bu yerda shukrki Alloh subhanahu taologa shu ishlarda shu bizning xalqimizni mehmondo'stligi bilinadi. Odam bo'lganligi bilinadi. Piru ayolband bo'lganligi ma'lum bo'ladi. Bunaqa ko'ring, ko'zingiz qarab quvonasiz. Bizning xalqimizni, bolajonlarni ko'rib bunday sharoitlar oldin yo'q edi. Floridada yashagan paytimizda bunaqa narsalar yo'q edi. Bu yerga kelib juda quvonyapman, alhamdulillah. Sizlarning ishlaringizga omad, rahmat, baraka topinglar. Suhbat uchun katta rahmat. Rahmat. Ushbu supermarketni bu qismida qo'riq, qaymoq, smetana, qatiq va albatta yogurt hamda soklarni sotib olishimiz mumkin. Bu yerda esa har xil tuxumlar asosiysi. Nafaqatgina tovuq tuxumi, balkim bitadan tuxumni ham sotib olsa bo'ladi. Demak, ushbu supermarketni yana bir egalaridan biri Oybekjon bilan tanishamiz. Uni suhbatga chorlaymiz. Oybekjon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xushvaqt bo'ling. Xo'sh, Samarqand supermarketini aynan bu qismida nimalar sotiladi? Magazinimizning bu tarafida hamma marinovaniy deyarli tuzlangan va postirilgan mahsulotlarimiz ko'rsatilgan. Tuzlangan bodring, pomidor va albatta patisonlar. Biz buni oldin Suhrob bizga ko'rsatdi. Sabzini bolasi, pomidorni bolasi, bu menimcha patisonni bolasi. Ha, o'zi qorinni bolachasi desa. Patisonni bolasi narxi ham qimmat ekan, 4.5 dollar. Mana magazinimizni bu tarafda ko'rsatilgan mahsulotlar, bular muzlatkich va yoki muzlatkichda saqlanadigan mahsulotlar bo'lib, ular marojnalar va tortlar qolaversa muzlatilgan sabzavotlardan iborat. Undan tashqari muzlatilgan xamirlar. Menga mana shu xamir juda ham yoqdi. Bu haligi kimi umuman vaqti yo'q, lekin 5 barmoq va norin yegisi kelsa, menimcha shunaqa xamir sotib olish kerak, chunki aynan mana shunday tarzda kesilgan maxsus xamirlarni bemalol biz 5 barmoq va norin uchun sotib olsak bo'ladi. Juda ham yaxshi, rahmat. Bu supermarketda faqat oziq-ovqatlar sotiladi deb eshitdim, lekin komitni sotilishini ko'rib, menimcha buni ovqatga qo'shmasak kerak. To'g'ri. Magazinimizda oziq-ovqatlardan tashqari barcha xo'jalik mahsulotlari va undan tashqari shaxsiy gigiyenaga mo'ljallangan mahsulotlarimiz ham bor. Buni qilinish sababi mijozlarimiz magazinimizga kelganda hamma ehtiyojini qoniqtira olishi. Ya'ni bitta magazinni o'zidan chiqmasdan. To'ppa-to'g'ri. May bir yana xabarni eshitdim, Oybek, aynan shu Samarqand supermarketida mont qozonlar, qolaversa osh tayyorlash uchun maxsus katta-kichik qozonlar va o'zimizning milliy idish tovoqlarini ham sotib olish imkoniyati bor ekan. Qanchalik bu gap rost?
bu gap 100% roz. Yuring marhamat sizga bir ko'rsatib o'tayish. Marhamat. Qadrli do'stlar, ko'rib turganingizdek, Samarqand supermarketida, Cincinnati shahri Agayo shtatida bizni o'zbek milliy idish tovarlarini ham sotib olish mumkin ekan. Xo'sh, yana nimalarni sotib olsa bo'ladi bu yerda? Oybek, mana tarelka, yola, choynik naborlarimiz hammasi bor. Bundan tashqari mana shlushka, vilka naborlari bor. Qozonlarimiz bor har xil. Mana biz uzoq vaqtdan beri qidirgan mont qozonlarni ham aynan sizning supermarketingizda topdik. Ha, albatta, mana ko'rib turganingizdek, har xil razmerlarda ham bor ular. Kechirasiz, nimaga qozonlar unchalik katta razmerda emas? Menimcha bu yetarli emas, agar biz osh tayyorlaydigan bo'lsak, katta oilaga. Bular shu polkani o'zining razmeriga moslangan holda kichkinalarga qo'yilgan. Bundan tashqari boshqa razmerdagilarimiz bor, yering ko'rsating. Demak, kattaroq qozonlar va o'choqlar ham sotiladi, adashmasam. Demek ularni bizga hozir ko'rsatasiz. Marhamat. Oybek, ko'rib turganimdek, mana shu kapkirga yarasha mana qozon va o'choqni razmeri bor ekan. Lekin mana bunda kattaroq kapkirga yarasha undanda kattaroq qozonlar shu yerda sotiladimi? Albatta, 100 kilolik va 150 kilolik har bir razmerda qozonlarimiz bor. Undan tashqari, tamangalarimiz bor har bir razmerlarda. Bunga yarasha mana ko'rib turganingizdek shampurlarimiz bor, siqlarimiz bor. Tushunarli. O'zbekistonlik vatandoshimiz Go'zalxon bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Necha yildan beri shu shaharda istiqomat qilasiz? Cincinnati'ga ko'chganimizdan beri 14 yil bo'lyapti. Juda yaxshi. O'sha paytda endi ko'chib kelgan paytingizda bu yerda shunday o'zbek magazinlari bormi? Yo'q, yo'q, yo'q. Odamlarimiz ham kam edi. Uzoq-uzoqlarda yashardik, bir-birlarimizni ko'rish uchun o'sha bir 20 minut, 15 minut, 1 soatlik yo'llar yurardik. Masofani. Adashmasam, Samarqand Food Market bu 3-chi, shunaqa katta magazin aynan Cincinnati shahrida, to'g'rimi? Cincinnati'da 3-chi desa ham bo'ladi. Oxirgisi bo'lmasin. Oxirgisi bo'lmasin. Odamlarimiz ko'payapti, mana Xudoga shukr. Ko'p kishi ko'chib kelishyapti, ko'payishyapmiz. Shuning uchun bizlarga haqiqatan albatta kerak restoranlar, magazinlar, maktablar, желательно. Shuning uchun shu ko'payaylik. Bilasizmi, Nyu-Yorkni ko'plab maktablarida ikkinchi til hozirda o'zbek tili ham kiritilyapti, chunki bizni ham jamiyatimiz u yerda juda ham katta. Men shunaqa niyat qilamanki, aynan Xudo xolisa yaqin kelajakda Cincinnati shahrini maktablarida ham maktablardagi ikkinchi til albatta o'zbek tili bo'ladi. Tanishganimdan xursandman. Rahmat, rahmat. Xush kelibsiz. Salomat bo'linglar. Supermarketni ushbu qismiga men shunday nom qo'ydim. Xayr dieta. Chunki hamma shirinliklar shu yerda sotiladi. Aytgancha, o'zbek milliy xonadoni dunyoning qaysi shaharida bo'lishdan qat'i nazar. U yerda asosiy aksessuarlardan biri qaysi? Albatta, bizni milliy dasturxonlarimiz. Ushbu supermarketda bizni milliy dasturxonlarimizni ham bemalol sotib olish imkoniyati bor ekan. Birinchi xaridlar boshlandi. Vatandoshlarimiz bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Bobojon, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Nimalar sotib oldingiz? Somsa ko'rib turibman-a? Kelimasi gördim, shu boraman. Demak, mana bizi milliy somsalar. Kim o'ylardi hali 30 yil oldin shu yerda Amerika Qo'shma Shtatlarida biz bemalol o'zimizni milliy taomlarni bu yerda sotib olishimiz-a? Tushimizga ham kirmagandir. Marhamat. Yaqin, Xudo xohlasa shu yerdan sotib olamiz har doim. Juda ham yaxshi. Rahmat, barakasini bersin magazinda.
Bana şunday aravaçeler süpermarketlerde 1937 yılda Oklahoma ştatıda Silvin Goldman tomonidan ixtiro qilingan edi. O'sha paytda aynan mana shunday ixtiro supermarketlar uchun eng katta qulaylikni yaratgan edi. Men umid qilaman, Cincinnati shahridagi mana shu Samarkand supermarketida barcha qulayliklar yaratilgan. Hurmatli do'stlar, har ehtimolga qarshi ushbu supermarketning telefon raqamlari va adreslarini mana shu videoning tagida qoldiraman. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqa bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqatgina dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Mr. Otabek Interview, u yerda eng eksklyuziv suhbatlar tomosha qilishingiz mumkin va Mr. Otabek Times, u yerda ijodimning ilk namunalari tomosha qilishingiz mumkin. Va albatta bizning asosiy Mr. Otabek TV kanali. Ushbu kanalga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, hozircha bu xizmat bepul. Demak, buning uchun ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Agar uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Aytgancha, Mr. Otabek TV kanalida va Cincinnati shahri, Ohio shtatida ochilgan Samarkand supermarketida ko'rishganda, ko'rishguncha.